Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalar. Hop, akalar, bugungi ikkinchi videoyimiz. Qo'zlar срочный keldi, срочный video qilib joylashga qaror qildim. Hop, akalar, videoni ko'p cho'zmayman. Videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida, o'zimni xonadonimda. Ismim Abduqodir, akalar, kanal egasiman. Hop, bular qo'zi, akalar, 4 oylik qo'zi sovliqlar. Mana, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni beraman. Kimga yoqsa, yoqqaniga telefon qilaverasizlar, akalar. Hop, akalar, bu qo'zilar 4 oylik qo'zi. Mana kalla boshlari o'ta chiroyli kelishgan 4 oylik qo'zi. Quyruqlari tekis, tikka, hammasi urg'ochi, akalar, hammasi urg'ochi qo'zi sovliqlar. Mana kallalari, quloqlari, mana quloq, kalla чёткий. Mana. Narx navosi ham yengil, xudo xohlasa, akalar. Mana. Lekin juda ham chiroyli kelishgan narsalar, akalar. Mana. 4 oylik, akalar. Unaqa katta qo'y emas, katta sog'liq emas, lekin kuzda qochadi inshaalloh. Mana, hammasi sog'liq, akalar. Aybi charchog'i bor, jichichidan. Charchayotibdi bular. Hozir keldi сразу. Bir soat bo'ldi, сразу video qilib chiqaryapman, akalar, mana. Kallalarga e'tibor beringlar, mana. Qo'zilar. Urg'och qo'zi, puli yengil. Ammo обязательно bitta layk turib qo'yasizlar. Mana, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirsanglar, fikrlaringni inobatga olib, shunga qarab harakatini qilib olib kelamiz. Qo'chqormi, sovliqmi, qo'zimi? Umumiy uzoqroqdan ko'rinishi. Aybi hurkak, o'ta ham hurkak. Mana. Bir qo'ra, rosa bir qo'ra. Bir-birini urib tuzmaydi, bezovta bo'lmaydi. Qochirishga kelganingizda ham bitta vaqtda qochadi, yosh oyligi shunaqa teng. Bitta vaqtda qochirasiz, bitta vaqtda qo'zlatasiz. Bir oy oldin bittasini tug'dirib, bir oy oldin bittasini tug'dirib. Shunaqa bo'lmaydi. Juda ham chorsiz sog'liqlar. Kimni planiga tushsa, telefon qilaverasizlar, akalar. Narx navolari ham yengil, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beraman. Qo'yni olib, pulini sanab beraverasiz, akalar. Telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Hop, narxi, akalar, реальный oladiganlarga 300 dollardan beraman.